Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Original Texa 7-ovchilik motovlogimizni ko'rib turganingizdek, kartoshka kovlagan olib kelganmiz. Mana hozir 7-ovchilik original Texa motovlogimizni kartoshka kovlash jarayoni orqa tomoniga ko'rishingiz mumkin. Katta qilib kartoshka patrlar yuklab qo'yganmiz. Oldiga mana bitta 50 kilolik akamiz chiqib olgan. Ves maqsadida akalar bo'lmasa balon buksa topib qolar. Mana kartoshkalarni kovlashlarini ko'ryapsizlar. Juda ham zo'r qilib kovlaveryapti. Yer ham sal qattiqroq ekan. Shuni hisobiga dal keseliroq ham chiqyapti. Kimdan-kim motovlog uchun mana shunaqa kartoshka patrlarni muxtar yurgan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib, agroservis do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. 7-ovchilik motovloglar kartoshka kovlamaydi deganlar uchun 7-ovchilik Texa firmasining Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motovlogini aytib o'tgandek, dalaga olib kelganmiz. Bo'tta bir qotim. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. 17-ovchilik motovlog hamda Texa motovlogida bugun kartoshka tortish jarayonini sizlarga bir qator qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, 17-ovchilik motovlog hamda Texa motovlogini kartoshka kovlash jarayonini ko'rsatamiz. Katta qilishda qo'ygan kapatorlarimiz bor. 17-ovchilik 192 motorli motovlogimizni katta damas balonlari qo'yib olganmiz, ko'rishingiz mumkin. Rolda shopir akamiz oldiga yuk kelish maqsadida takani chiqarib qo'yamiz. 50-60 kilo vez hisobida turadi. Mana botga o'tirib oladilar. Ketaveradi. Bir kunda eng kamida 50-60 sotidan 1 gektargacha kartoshkani bemalol kovlasalar ham bo'ladi. Tezlik katta baho beradigan joy ekan mana. Ko'rishingiz mumkin. Kartoshkani juda ham zo'r chiqarib beryapti. Hozir shu joyimiz 70 metr uzunasi bo'lgan joyga o'zingizlar ko'rdilaring. 20 sekunddan vaqt ketmadi. 70 metrli joyga shuna chiqib yubordi mana. Qo'llangan kartoshkalarni ko'rishingiz mumkin mana. Hech qanaqa kesilgan, pezilganlari yo'q, mana ko'rishingiz mumkin. Hammasini chopchi qilib chiqarib berdi mana. Ichida hech qanaqa kesilgan kartoshkalar umuman yo'q. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, mana bu Texa motovlogimiz ham hozir bir qator 7-ovchilik original Texa motovlogimiz har doim 17-ovchilik motovloglar damini berib kelgan. Shu motovlogimizni ham bir qator sizlarga kartoshka kovlashini ko'rsatamiz. Keyin ko'pchilik so'raydi, ukam 7-ovchiliklar kartoshka kovlaymiz ekan deganlar uchun, akalar bu 7-ovchilik Texa motovlogi bo'ladi. Texa motovlogini oladigan bo'lsalar ham bu motovlog kartoshkani ham juda ham zo'r kovlab beradi. Bu degani o'zingizlarning 20-30 sotik, 50 sotik, 1 gektargacha bo'lgan joylaringizda bitta 7-ovchilik motovlog oladigan bo'lsalar, yer haydash bo'ladimi, kultivatsiya qilish bo'ladimi va ekin oxiri tayyor bo'lgandan keyin kovlash jarayonida mana bunaqa kapatorlarimiz bor. Mana shunaqa kapatorini shundoq qo'yib turib bemalol kartoshkani kovlab yuborsa bo'ladi. Bizni do'konimizda xohlaganlarga mana shunaqa kartoshka kovlaydiganlar ham bor ekanlar, ko'rishingiz mumkin. Xohlaganlarga original Texa motovloglarimiz ham bor. Mana kartoshkalarimiz juda ham zo'r ekanlar, bir dona ham kesilgani yo'q. Mana e'tibor beramiz. Ko'pchilik aytadi, ukam kesib yormaydimi, boshqa qilmaydimi deganlar uchun mana ekanlar, ko'rishingiz mumkin, bir dona ham kesilgan kartoshka yo'q. Hozirgi kunda olib tirikchilik qilamiz degan akalarimiz uchun ham juda ham zo'r tanlov, chunki xo'p bir kunda 50-60 sotgacha bemalol joyda o'ylanmasdan qo'lab tashlab oladi. Qo'lashini qaranglar akalar, kartoshkani qanaqa chiqarib beryapti. Ko'rishingiz mumkin, sifatlari juda ham zo'r. Hozir qo'lab ketgan joylari mana akalar, oqtarib ham kesilgan kartoshkani topib bo'lmaydi mana akalar. Yerdagi turgan kartoshkalar ham hech qanaqa kesilgani yo'q. Ko'rishingiz mumkin, ko'pchilik motovlogiga kartoshka patrullaganda kartoshkalarni kesib yuboryapti ukam deganlar uchun, biza kartoshka patrullarimizni oladigan bo'lsalar umuman kartoshkalarni kesmaydi. Ko'rishingiz mumkin, kimdan-kim mana shunaqa motovloglar hamda original Texa motovloglarini komplekt holda kartoshka patrullari bilan xarid qilaman deganlar, ekranda pastidan nomerlar qoldiryapmiz, bemalol telefon qilib xarid qiladigan joy. Keyin ko'pchilik so'raydi, ukam uyim bor, 10 sotik, 20 sotiklik yerim bor, shunda qanaqa motovlog olganim vegetniy deganlar uchun albatta har doim Texa motovloglarni maslahat beraman. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz, ustagamizga ham bitta like bosib qo'yamiz. Mehnatda addu sholayaptilar.